Assalomu alaykum. Hurmatli o'rtoqlar, bugun Adresda qanday qilib ishchiga avans berishni o'rganamiz. Ishchiga avans berish Adresda zarba tabaqasi bo'limida qilinadi. Hop, tabel natijasini qo'ydiramiz. Birdaniga vidimiz qilib bankdan pul chiqarib xodimga berib yuboramiz. Hop, birinchi o'rinda bank va kassa bo'limidan oylik hisob raqamimizga albatta pul chiqarib olish kerak bo'ladi. Spitsiyani qilib yuboramiz. Vid operatsiya перевод на другой счет organizatsiya. Qaysi sanada pul chiqarilyapti, qaysi sanada avans berilyapti ishchiga. Vipsga kerak bo'ladi biz ishga buning uchun. Sanamiz 17.01 ekan, mana avansdan yanvar 23-yilning yanvarida avans uchun pul chiqarilgan 2 million so'm. Hop, 17.01.23. Endi summa 2 million so'm pul chiqarilgan ekan. Hop, счет получателя 23.160 bilan boshlangan oylik hisob raqami 55.30 chiqib keldi o'zi. Hop, назначениеga OK qo'yamiz mana buni. Bo'ldi. Endi провести закрытие bosamiz. Pul chiqarildi. Обороткamizni ochamiz. Обороткamizni ochadigan bo'lsak, mana 50 brondan pul chiqib ketgan, 55.30 ga pul kelib tushgan. Endi avans uchun vidimiz qilamiz. Зарплата va kadr bo'limida vidimiz bank tanlanadi. Agar kassadan to'lanayotgan bo'lsa, vidimiz kassa. Buni bilamiz. Hop, vidimizga насчет сотрудников bosiladi. Nomer 17.01.23. Qaysi sanada qilyapmiz? O'shadan qo'yiladi. Vyuplata zarplata emas, endi avans bo'layotgani uchun avans tanlanadi. Месяц 2023 yanvari. O'sha oy uchun beryapmiz avansini. Hop, keyin zaполнить bosiladi. Bo'ldi. Bosganimizdan keyin mana o'zi 5 million so'm, 4,5 million so'm oklad kelib chiqdi, lekin bizga bu oklad kerak emas. Qancha avans berayotganimizni yozamiz va OK bosamiz. Hop, har bitta ishchiga qancha avans berayotganimiz umumiy Vipskada ko'rinmaydi. Mana qancha pul chiqarilgan bo'lsa shu ko'rinadi. Har bitta ishchiga qancha berilganini ko'rish uchun 23.106 lik Vipska kerak bo'ladi. Ya'ni oylik hisob raqami Vipskasi kerak bo'ladi bizga. Mana ko'ryapmiz. Avansdan yanvar Bozor Boburga 1 million so'm berilgan, Ruslanbekka 1 million so'm berilgan. Demak, teng berilgan ekan. Biz ham 1 million so'm naqd to'lab qo'yamiz. Ko'rgan. Va bo'ldi. Провести закрытие bosaman. Mana avans bor. Qizarib turibdi, chunki hali to'lamagan. Endi shu vidimizga qarab to'lab olamiz. Bank va kassa tanlanadi, Vipsga. Hop, spitsiyaniya. Bu yerdan nima uchun to'layotganimiz? Перечисление работника qo'yamiz. Hop, nomer 17.01.23. Получатель bizni bankimiz bo'ladi. Hop, bankimiz yo'q, so'zat qo'yish kerak. Nominamaniya mikrokredit bank. Bizga xizmat ko'rsatuvchi bank nomi yozilyapti hozir. Mana bu bank yozilyapti. Infosi asrog'ida mana bank info yoziladi 00433. Hop, nomer shoti 22.618 bilan boshlanadigan shot qo'yish kerak. Buni oldingi mavzularda ko'rganmiz. Har bitta ishchinikini yozish shart emas, bitta ishchini shotini yozib ko'rsak yetarli. OK bosamiz. Bo'ldi, shu bank tanlaymiz endi. Hop, summa qancha pul to'layapmiz? Vidimiz tanlaydigan bo'lsak, o'zi kelib chiqadi, muammo emas. Mana vidimizni tanladik. Vidimizimiz avans uchun qilingani uchun shotda mana avtomat 42.10 chiqdi. Va bo'ldi, провести закрытие bosaman. Bundan oldin to'lab qo'yishim kerak bo'lgan narsa bor, albatta. Mana bu yerda shotimda 50 bron turibdi. Hozir OK bosadigan bo'lsam, 50 brondan pul chiqarib oladi. Lekin unaqa emas, bankovskiy shotni o'zgartirib qo'yishim kerak. 23.106 ga. Mana endi 40 kunga 55.30 degan protkani beradi, ya'ni albatta avans 55.30 degan shotdan chiqib ketadi. Hop, отчет kiraman. Оборотный saldo vidimiz, forward отчет. Ko'ramiz, qanaqa o'zgarish bo'ldi. Hop, отчетga kiramiz. Оборотный saldo vidimiz. Va mana 50 brondan 2 million so'm pul chiqib ketgan 55.30 ga.
55-30 dan pul 42 o'nga o'tgan. Ishchiga avans berilgan bo'ldi. Endi ishchiga avans berib bo'ldik. Hop, soliqlarga qanday avans beramiz?